Men Ayol qismati badiiy filmini tomosha qildim. Ochig'ini aytsam, bu film juda ta'sirli chiqqan. Qahramon ayolning o'g'lini yo'qotib qo'yishi va oradan 1 yil o'tgandan keyin topishini ko'rib men yig'ladim. Ayol farzandini topgandan keyingina yuragim taskin topdi. Shundan keyin xotirjam bo'ldim. Bu film meni juda ta'sirlantirdi. Ijodkorlar qattiq mehnat qilgani ko'rinib turibdi.